go grammatikasi fe'l va sifatlariga qo'shilganda ikki xil ma'noni bildiradi ha aytgancha go grammatikasining tarjimasi o'zbek tilida de. e'tibor berayotgan bo'lsangiz go grammatikasi unli va undosh tanlamaydi grammatikamizni yanada mustahkamroq tushunish uchun keling yana bir qancha misollarda ko'ramiz go grammatikasi sifatlarga qo'shilganda va esda qolsin go grammatikasi sifatlarga qo'shilganda ham hech qanday unli undosh ya'ni oxirgi harfi pachim yo pachimsiz mazali va achchiq de demoqchi bo'lsangiz deyarli sinonim qilib in hue ya'ni gandan keyin yoki in tami i ham ishlatsak bo'laveradi albatta quyidagi gaplarni izohlarda tarjima qilib ko'ringchi qay darajada tushunganingizni bilib olamiz lekin nima bo'lganda ham o'rganishda davom etamiz